5 прошу. 5000 so'rashayotgan ekan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizlarmi, aka? Oho. Maslada Boshqa oldin mendan antikvariy nomer olishim kerak. Toshkent shahar bo'yicha o'sha nomer beriladi. Ha, reklama qilyaptilar. Biz reklama qilib o'tiramiz. Akalar, o'zinglar bosaverasizlar. Bunaqa mashinani kommentariyada fikrlarni qoldir. O'zi antikvariy Allohni nomer qarang. olgansiz. Tinmayapti. Voy. 5000 dollar ekan. Chayka deydimi, nima deydi buni? Inomarka bozordamiz, akalar. Inomarkalarning narx-navolarni o'rganish kerak sekin-sekin, xudo xolasa. Inomarka sotiladigan mashinalar bo'lsa, olib kelaverasizlar, aloqadamiz, akalar. Qurbimiz yetganicha olib qolaveramiz mashinalarni.